Qishloqqa mayli, maza qildik a. Ha, bor sen ham uyingga. Ha, mayli, ketdim. Tezroq uyimga yetib olishim kerak, kecham tushib ketdi. Emas. Ya, qanaqa monster deyapti? Ya, emas. Hozir monsterni ko'rsataman buni. Qani, qanaqa monster? Yo, emasmi? Skelet. Shu joyimiz, qishlog'imizda skelet ko'payib ketdi. Yaramas skeletni ishlaymiz endi. Nimaga monster deyapti? Balo bormi senga endi? Senga endi balo bormi, a? Balo bormi? Balo bormi senga? Endi uxlansin. Yo, batta barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Behzodbek bolalar. Bolalar, video olmaganimga ancha bo'lib ketdi. Bugun bizga topinglarchi nima keldi? Kuz keldi. Mana hamma joy kuz. Biz kuzlar ya nima deyapti o'zi? Ha, bizga kuz keldi. Kuzdan keyin bilsalaring dekabrdan keyin noyabr yangi yil. Hop, manalar savdolashyapti. Qishloqlar, like bosib qo'y, obuna bo'lib qo'yinglar, denglar. Obuna bo'linglar. Молодец. Senga ertaga 1 million pul beraman. Rahmat. Hop, do'stlar. Hop, qishloqqa qandaysan? Ha, yaxshi. Hop, boyaqa chiqamiz, do'stlar. Stop. Botdan bo'lmasmidi? Qishloqlar qilib qo'ygan bo'lsa kerak. Ha, qishloqqa ana do'stlar, qaranglar, hamma joy kuz, hamma joy kuz. Stop. Sigir, ha, mayli. Ana nima narsa? Ko'rasizlarmi oqda? Ko'ryapman deb kommentga yozinglar. Sakrasammikan, sakramasammikan? Yo'q. Ah, oyog'im. Yo'q, bismillah. Qayerga sakrayman endi? Yo'q. Ana. Olamiz. Ya. Ay. Oh, tushib oldim. Mayli, yaxshi. Bu yoqda kimdir bormi? Hech kim yo'q ekan. Mayli do'stlar, ben temir topishim kerak. Mana yoqda temir bor edi-yu, qani edi? Qani endi do'stlar? Hamma joy kuz, oppoqqina kuz. What the fuck? Qormi? What the fuck? Qormi? Tovuq, sen nima qilyapsan? Yo-moyo! Qorni qaranglar do'stlar, qorni. Hozir cho'milamizmi do'stlar? Hozir uni yechib qo'yayin. Hozir tayyorlab qo'yayin. Kiyib olamiz. Do'stlar, yo'naslar aka. Bunaqa kirib ko'rsalar. Oy. Hapshi. Hapshi. Oy. O'zi nimaga kirdi? Yomon so'q ekan. Ovqat ketyapman, tez uyga borish kerak. Bepoyon мусор ni ham shu yerga tashlab ketaman. Hozir pechkani yoqib qo'yish kerak. Pechkani yoqadigan narsa yo'q. Skelet kamon yoqib olamiz. Hozir o'tin olib kelay. Judayam sovuq. Hapshi! Bu yoqdagi yomon sovuq do'stlar. Hapshi! Ha, mana qizyapti. Yaxshi. Kamonni ham yo'q qo'yaman. Bu skeletdan tushgan kamon. Ye, stop. O'ylabdi. Ha, yaxshi. Ancha bo'lsa ham isib qoldim. Tepaga chiqaylik, bir toza havoga o'tiraylik. Bu Bu qanday zo'r olam. Mana bunga boyligim qaynab qo'shib davom etib. Ha, do'stlar, sizlarga narsa aytsam, bu uyda hech kim yashamaydi. 5 yil, 6 yil oldin bu yonib ketgan. Kul yonib ketgan. Shuning uchun hech kim yashamaydi. Просто qo'rqinchli turmasin deb men nima qilib qo'ygan. Ha, nima deydi? Ha, ta'mirlab qo'ygan. Hozir lekin men shu yerdan yomon qo'rqaman. Odam yonib ketgan degan. Mayli, shunday deb eshitganman, aslida unday emas. Shunday deb eshitganman. Bu mayli, bugungi videomiz sizlardan shunday bo'ldi. Mana bu qo'ychaga bitta layk chani bosib qo'yinglar. Bunday. Qaranglar, mana oq bo'lib turgan bo'lsa, shunday qizil turib bossalaring oq bo'ladi. Do'stlar, sizlar layk bosib hozir 6 sekund, do'stlar, 6 sekund kutib turinglar. Hozir negadir Minecraftim qotdi. Mana hozir, do'stlar, hozir layk bosib o'ng bo'lsalaring, mana bu go'shtni yeyman. 1 2 3. Layk bosdilaringmi? Ana. Shuning uchun ham layk bosib o'ng'irab qo'yinglar. Sizlar bilan men Behruz qoldim. Kelagi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.